Assalomu alaykum, zo'r kuni obunachilari. Mana biz ertalabdan ish faoliyatimizni boshladik. Qo'qondan kelgan mijozimizga разбортовка apparatlarini ortib beryapmiz. Ko'rishingiz mumkin. Yangi упаковка da, 1 yil garantiyalari bilan, sifati, качество si zo'roq. Rasmini ham qo'yib qo'yaman. Ko'rsanglar bo'ladi bemalol. Aka, bizga bu apparat juda ma'qul keldi. 26 gacha ochishadi ekan, aka. Baquvvatlilari o'ta zo'r, bizga juda ma'qul keldi, aka. Biz xuddi shunaqasini izlab yurgandik, aka. Arzon narxlarda qilib berdilar, aka. Kattakon rahmat. Xudo xohlasa, maza uzoq yillar ishlatamiz, aka, bu apparat. Xudo xohlasa, sizlar ham baraka topib ishlatinglar. Kimga shunaqa avtoservisga uskunalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilavering. E'tibor uchun rahmat, salomat bo'ling.